Agrolife jamoasi. Karşınızda umuman geometriyadan haberi yok. Doyna şekilde turgan Agrolife jamoasi. Biz şu yıl o'zgacha uslubdan kelganmiz. To'g'ri, men oldingi yili bu tarafta turib gapirardim. Hozir jamoaga o'zgartirish kiritib, bu tarafta turadigan bo'ldim. Barcha yo'llar Toshkentga yetadi. O'ng'ir-cho'ng'ir yo'llar Nukusga yetadi. Assalomu alaykum Toshkent! O'ng'ir-cho'ng'ir deganingizga, Bahodir aka, qani Bahodir aka? Bahodir aka chiqing, olma aka so'rayapti. Aha. Hozir 10 daqiqada chiqaman hozir. Hey, Behzod aka bor. Ha, Behzod aka bormi? Ha. Unda 5 daqiqada chiqaman hozir. Ha, Bravo'da Ahmad aka kelgan hakam bo'lib. Kim? Ahmad aka. E, kim chaqirdi uni? Kim chaqirdi? Men emas. Men emas. Sen mi chaqirgan? Sen misan? Hey, ay, ay. Bo'ldi, bo'ldi, o'zim tarjima qilaman. Bobur aka qani deyapti? Nimaga o'rniga yosh bola o'tiribdi deyapti? Hey, yosh bola emas, u ham hakam bo'lib degan bugun. Ha? Hakam? Ha? Yes, be. Hey. Hakam mı? Hakam. Ahmad aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qandaysiz? Xush kelibsiz, qimizga o'tiribsiz aka. Siz demang, san deng. 91-yilga bola-ku, siz 80-yilsiz. Ha, shunaqami? Ha, sizdan kichkinami? O, Ahmad turaveringlar. O, nima qilasan? O'rningdan, ey, katta gapirayotgan turish kerak, tur. Ha, aytganday, men 80-yilman, ha? 80-yilsiz. Bekzod, sen ham turar ekansan. Hazil Behzod aka? Hazil. Ha, bu Ahmad aka o'zi nimaga kelib o'tirganini biladimi? Bilmaydi-da shu. Ahmad aka, bular sizdan foydalanyapti. Sendan. Sizdan foydalanyapti. Sendan. Ha, sendan foydalanyapti. Bu bilasiz, ertaga yarim final, finalda hakam bo'laman deb o'ylab o'tirmang. Bobur akang o'zi keladi. Sizni hozir chorak finaldan foydalanib keyin hayda uradi sizni. Hozir nimaga o'xshab o'tganingizni bilasizmi? Bir marta foydalanib tashlab yuboradigan narsa yo'qsa. Britman aytayapman, to'g'ri o'ylayapsiz. Bahodir aka, ha, bu uch bola kim? Ha, bular Robert bular. Robert? Robert. Nima qiladi ular? Qimiz o'ynaydi. Yo'q. Yo'q. Faqat ha deyishni biladi, boshqa hech narsani bilmaydi. Yo'q. Mana ko'rik. To'g'rimi? Ha, to'ppa to'g'ri. Poppa to'g'ri dedi-ku. Chalan kontakt bo'lyaptimi? Tushunmadim. Bahodir aka, bizlar ham gapiraylik. Ey, buzilib qopti bu. Ey, buzilib qopti. Nima qilyapsiz? Buzulma, ey, hali 3-4 yil turasan shu yerda. Tushundingmi? Bahodir aka, to'g'ri-ku. Shuncha qaroboqdan kelib gapirmay ketmaymiz-ku endi. Bu ham buzilib qopti. To'g'risida aka. Ey, bular uchalasi konsert bermoqchi. Million, million, million. Tarqal, tarqal, tarqal. Bugun qanaqa jamoalar o'ynaymiz? Bugun kuchli-kuchli jamoalar kelgan. Xo'sh, masalan, Texas, Qozog'istondan kelgan. Ha, bular yutqizib ketadi bugun. Nega? Sababi bizlar mana Behzod aka bor eksport, Qozog'istondanlarni hammasini olib tashlaydi. Komandasini olib tashlaydi. To'g'ri. Yana Aurum 79 bor.
Qaysi? Avrum 79. Eng past komanda o'sha ekan da. Nimaga nimaga? Benzinning eng past qaysi? 80. Undan ham past ekan da mana. Aka, uni ver. Yo'q, uni bera olmayman ukam. Uni bera olmayman ukam. Buni so'ra, buni so'ra, buni so'ra. Uni bera olmayman ukam. Yo'q, yo'q, uni ber degan jamo bor. Jamoani ol, uni so'rama ukam mana. Ana, endi qimizni ko'ramiz o'tiringlar. Ya assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bu muxlislar sog'inib ketdi-yu, hakamlar. Yo, Umar aka kelibdi-yu. Ha, tanishmi? Ha, Sochida, Rossiyada bitta kvenda o'ynaganmiz aka bilan. Oo. Ya, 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 mana Ahmad aka kelibdi-yu, Bravodagi. Uni ham tanishmi? Ha, Bravoda birga o'ynaganmiz aka bilan. Oo, yigitlar, Bravoning konsertini ko'ramiz hozir. Ye, mana mana Dilmurod aka kelibdi-yu, ha? Tanishmi uni? Ha, aka bilan kecha tun klubda birga o'ynaganmiz. Ye, mana Mavlud opa, assalomu alaykum. Mavlud opa kelibdi-yu. Ha, ha, ha. Opa, siz bilan qachon o'ynaymiz? Yo, ular hazil qilmang Mavlud opaga. Nimaga? Men yaxshi ko'raman uni. Unga hozir ular hazil qilgan yarashmaydi. Nimaga? Hozir mana Qozog'iston jamoasi gul berib ketdi. Bizlar ham gul berishimiz kerak. Ey, sen nima qilasan Mavlud opaga gul berib? Ha, etib aytadi-yu, "Paxa gul berdi" deydi-ku. Ey, Mavlud opa, ayol kishi bir sal vzrosliy bo'l o'yla, baho. Pul berish kerak opaga. Uni fokusni bilmaysan-ku, gul yoqadimi, boshqasi yoqadimi? Pul beramiz, ko'p pul beramiz. O'zi xohlagan narsasini sotib oladi. U bu qayerdan oladi? Bu o'zimiz poyezdan so'rgan kelib. Pul yo'qmi-da? A, unda yig'inglar. Qanaqa yig'amiz uni? Yig'ishni zo'r yo'lini bilaman. Qani? Mana. Hurmatli saxovatpesha insonlar. Mavlud xonga yordam kerak ekan. Nima aytyapsiz? Bo'lmaydi u. A, bo'ldi, bo'ldi. Unda Telegramdan Mavlud opaga yordam deb bitta guruh ochib bu akan Dilmurod akaning yonida ekan, tanimayapman? Chot kimgadir o'xshayapti? Ekspert-ku, ekspert. Qiz o'ynamaganmi oldin? Bilmayman. Bizga keltimas o'rningizdan turing-da. Turing, turing, turing. Turing, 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 turing. O, ana, ana, ana. Qo'l nima bunaqa qiling? Ikkala qo'lingizni aka. Mana bunaqa. Qo'lingiz bunday qiling, ikkala qo'lingiz. Ikkala qo'lingiz. Ikkala qo'lingizni mana shunaqa qiling. O, bu yoqqa yuring, sal-sal bu yoqqa yuring. Bu yoqqa sal-sal yuring. Yuring, yuring aka. Aha. Endi o'rningizga qayting, qayting aka. O'rningizga qayting. Qayting, qayting o'rningizga. Qaytavering. Tandim bo'ldi, bo'ldi. Qayerda ko'rgansiz? 2008-yil shovozlarda shirma ochib yopib turgan mablag'. Endi 2008-yil shovozlarda shirma ochib turgan yigit hozir bu bo'lmaydi dedi. Bu eksport. Hurmatli muxlislar, bu yildan boshlab Qoraqalpog'iston nomidan Agrolife jamoasi nomidan o'zim chiqyapman, xudo xolasa. Ya, yo, qayda bordimi? Yo, olim aka topshiriq berib yubordi. Chekka-chekka nimadagi qizlarni ham, qizchilarni ham bu yoqqa olib chiqish kerak dedi. Shuning uchun Qoraqalpog'iston haqida bu yoqqa ma'lumot berish kerak. Ma'lumot bor? Ha, qanaqa ma'lumot? Mana statistikal ma'lumotlarga qaraganda Qoraqalpog'iston O'zbekiston bo'yicha bola tug'ish bo'yicha 3-chi o'rinda turgan ekan. Ayollar. Ayollar. Ha, demak ko'ryapsizmi, bir haftadan beri Toshkentda yuribmiz, to'g'rimi? Ha, endi yana 1-2 hafta yursak 4-chi o'ringa ham tushamiz, yigitlar. Qaytaylik shuni. Ha, keyin yigitlar, bugungi o'yinga to'xtaylik. O'yinda nima bor? Nima yangilik? Kimlar kelgan? Qozog'istondan jamoa kelgan. Ha, Qozog'istondan jamoa kelgan. Qozog'istondan kelgan. Unda qizining taktikasiga sal to'xtaylik. Olim aka, mana Qozog'istondan, Qirg'izistondan jamoa kelsa, bular mehmon edi, bu keyingi etapga o'tkazamiz bosqichga. Bular mehmon baribir shuna qilsin deb unaqa qilmaylik aka. Bu dunyoda hamma mehmon aka, unaqa qilmaylik. Keyin hurmatli muxlislar, sizlarga ham bitta iltimos bo'ladi. Qozog'istondan jamoa keladimi, Qirg'izistondan jamoa keladimi? U hazillar aytsa, qilib, uyat bo'ladi. U qizi O'zbekiston saviyasi past ekan deydi ular. O'zlarini jamoalari yo'qmi tuzroq kuldiradigan? Oddiy narsalarga kulyapti deydi. Prosta men aytayotgan narsam, prosta aytayotgan. Ularni hazillarini o'zim ham o'ynaganman, hammamiz o'ynaganmiz uni. Ular prosta original o'zlari kelib o'ynayapti-da. Shuning uchun yigitlar pozitiv bilan bosish kerak, ketdi kunda. Demak, Agrolife jamoasi ketdi. Ko'ramiz, bizlarda televizorlarda yangiliklarda kar va soqovlar uchun jurnalistlar yonida defektologlar o'tiradi. Ko'ramiz, Formula 1 musobaqasi defektolog o'z ishini bajaryapti. Mana Toshkent shahrida Formula 1 mashinalar musobaqasi boshlandi. Mashinalar bir-biri bilan poygani boshladi.
Kızıl maşina ve kok maşina birbirinden teyin gelipti ve neticede kızıl maşina avariye geçirdi. Kızıl diye yapma kokamaz. Kok maşinayı avariye geçirdi. Şu bilen Formula 1 tükedi. Rahmet. Koramız. Havuzda koşulik, kızışların ustazı Jahongir Fozilcanov to'yda xizmatda. Rahmat, rahmat. Endi to'yimizning boshlovchisi Ahmad Temirko bilan marhamat. Rahmat ustoz. Jahongir Fozil. Rahmat. Rahmat azizlar. Bularning barchasi hazil edi. Rostdan ham bu yil Qoraqalpog'iston jamoasidan, Agrolife jamoasidan chiqyapman. Xudo xolasa mehnat qilyapmiz. Endi qizida Qoraqalpog'iston jamoalarini boshqa jamoalardan farqi ularga juda ham bir qiyinchilik tug'diradigan narsa albatta bu masofa. Ya'ni masofa. Oddiy mana hozirgi Qozog'iston jamoasi, Texas jamoasi mana 50 km u yoqda Chernyevkadan kelyapti yo'na uje. Bu yoqda. Tom tepasiga chiqsa Toshkentni ko'radilar. Prosto bizler 1250 kilometreden Nukus'tan geldik geçe. Yok 1200 kilometre. 1250 kilometre baka. 1200 kilometre bak sopladım ki. 50 kilometre Navoi'da adaştık ki. Ha. Şu adaşken payetimizde bizlerde antene sivyaz. Kimgadir alohaga çıkış için antene sivyaz muamma buladı. Uşa payette bizge institutumuzun rektörü telefon kılıp şunday dedi. Yigitler, mana Toshkentga boretken iken sizler qilinglar dedi. Nima dedi? Nima dedi? Nima u? Tushunmadim, lekin bajarish kerak. Rahmat azizlar, sizlar bilan Qoraqalpog'iston qishloq xo'jaligi va agrotexnologiyalar institutining Agrolife jamoasi bo'ldi.